Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Behruz Xolmo'minov. Demak, Postgres haqidagi video darslarimizni davom ettirgan holatda bugun yana bir qancha buyruqlarni ko'rib o'tamiz. Demak, birinchi boshlaydiganlarimiz bu limit, offset va fetch buyruqlari bo'ladi. Demak, keling kodda ishlatib ko'ramiz va ularni vazifasi nima ekanligini bilib olamiz. Buning uchun men demak PSQL shellga o'tdim va keling hamma hozir userlarni chaqirib ko'ramiz. Select everything, ya'ni hammasini from users nuqta virgul qo'yaman va enterni bosadigan bo'lsam, demak bu menga bilamizki, oldingi darslardan ham tushunib yetdikki, hamma userlarni qaytarib beradi. Demak, bizda 500 ta user bor. Hozir enterni bosib ketaveradigan bo'lsam, demak, jami hamma 500 ta userni, demak, ko'rib o'tgan bo'laman. Demak, limit bizga nimani beradi? Misol uchun, birinchi 10 ta userni olmoqchi bo'lsak, ya'ni qolganimizga kerak emas, birinchi 10 tasini olmoqchimiz. Bunday holatda limitlardan foydalanamiz, do'stlar. Keling, hozir shu buyruqni limitlar orqali qilib ko'ramiz. Demak, select yulduzcha from users limit 10 qilamiz va nuqta virgul qo'yib enterni bosamiz. Va do'stlar, ko'rib turganingizdek, bu buyruq menga birinchi 10 ta userni qaytarib berdi. Demak, birdan boshlanyapti va ungacha. Va shunday holatlar bo'lishi mumkin, do'stlar. Sizga birinchi 10 ta kerak emas, ya'ni istalgan birinchi nechtasindir tashlab yuborib, tasavvur qilaylik, shu birinchi 10 tasini tashlab yuboramizda, bizga 11-sidan boshlab limiti 10 ta, ya'ni 11-sidan boshlab 10 ta userni qaytarib bersin degan holatni ko'rib o'tamiz. Buning uchun, demak, offset buyrug'idan foydalaniladi. Demak, buyruqni yozamiz: select yulduzcha from users, demak, offset 10, ya'ni birinchi 10 tasini tashlab yubor degan ma'noda skip. Boshqacha qilib aytadigan bo'lsa, inglizchada bu skip bo'ladi. Offset 10 va limit 10. Demak, nuqta virgulni bosaman va enterni bosadigan bo'lsam, demak, do'stlar, e'tibor bering, menga yana 10 ta user qaytyapti, lekin bu safar ID-lari 11 dan boshlanyapti 20 gacha. Ya'ni biz offset orqali, demak, birinchi nechta userni tashlab yubormoqchi bo'lsak, qaytarishda o'sha holatda ishlatamiz. Odatda bu nimalar uchun ishlatiladi degan savol tug'ilsa, bu odatda paginationlar qilgancha, ya'ni e'tibor bersak, ko'p saytlarda ma'lumot ko'paygandan keyin, misol uchun tasavvur qilaylik, biror internet magazinda o'tirganimizda 10 ta mahsulot bizga ko'rinib turibdi. Keyingilar uchun 2-chi, 3-chi, 4-chi va boshqa, demak, sahifalarga o'tishimizga to'g'ri keladi. Agar bizda 1000 ta mahsulot bo'ladigan bo'lsa, uni hammasini bitta, demak, page'ga, ya'ni sahifaga render qiladigan bo'lsak, chizadigan bo'lsak, albatta bu sahifani yuklanish tezligiga juda katta, demak, zarba beradi. Tasavvur qiling, bitta sahifada 1000 ta ma'lumotni ochish uchun ularning hammasida o'zini rasmi bo'ladi, o'zini ma'lumotlari bo'ladi. Bu ham albatta internet trafikini va kompyuterni jelezasini, ya'ni temirini biroz bo'lsa-da qiynab qo'yadi. Shuning uchun paginationlar ishlatiladi. Demak, sahifalarga bo'lib-bo'lib jo'natish uchun mana shu holatda, demak, offset va limitlar orqali pagination tashkil qilishimiz mumkin bo'ladi. Demak, fetch degan ham ko'rib o'tishimiz kerak, do'stlar. Fetch bu, demak, do'stlar, mana bu limitni limit deb yozdik hozir. Limit bu aslida SQL ning o'zini, demak, sintaksisi hisoblanmaydi. U yerda fetchdan foydalanib ishlatilardi. Demak, bu har bitta dasturlash tillari, to'g'rirog'i shu ma'lumot omborlarini dasturlash tillarida, ya'ni misol uchun mana shu Postgres ni ko'radigan bo'lsak, Postgres aslida to'g'rirog'i Postgres o'zi dasturlash tili emas. Dasturlash tili bu SQL hisoblanadi. Demak, Postgres ma'lumotlar omborini o'ziga xos xususiyati hisoblanadi limit. Agar sof SQL tilida yozadigan bo'lsak, quyidagicha yozgan bo'lardik. Demak, select yulduzcha from users, keling, demak, birinchi 10 tasini tashlab yuboramiz hozirgidek, offset 10 va demak, menga yana 10 ta ma'lumot qaytarsin. Buning uchun, demak, fetch deyman. Fetch first 10 rows deymiz. Demak, nuqta virgulni qo'yaman va enterni bosadigan bo'lsam, xatolik beradi. Adashib ketdim, do'stlar, uzr so'rayman. Row only bo'lar ekan. Row only nuqta virgul. Demak, endi enterni bosadigan bo'lsam, ko'rib turganingizdek, 11-chi ID'dan boshlab to 20 gacha xuddi mana bu natijani o'zini qaytaryapti. Limit 10 yozmasdan, lekin bu safar fetch first 10 row only, ya'ni birinchi 10 tasini faqat. Undan oldin 10 tasini tashlab yuboradi. Demak, birinchi 1 dan 10 gacha userlar tashlab yuborildi va qolgan userlardan birinchi 10 tasi qaytib keladi.
Agar shunchaki offsetni o'zini ishlatsak, misol uchun hech qanaqa fetch va limitlar qo'ymasak, bizga demak 11 userdan boshlab qolgan hamma userni qaytarib beradi. Ya'ni 500 ta userimiz bo'lsa, 500 ta userni hammasi demak shu yerda bo'ladi. Demak, birinchi qism bilan tanishib chiqdik do'stlar. O'ylaymanki, limitlar, offset va fetch nima uchun ishlatilishi siz uchun tushunarli bo'ldi. Va endi darsimizning ikkinchi qismiga o'tamiz. Demak, ikkinchi qismda biz in operatori haqida gaplashamiz. Keling, birdaniga PSQL ga o'taman, terminalga va inni ishlatilishini ko'ramiz. Tasavvur qilaylik do'stlar, demak, bizda qanchadir userlar bor. Menga davlati, misol uchun Russia, ya'ni Rossiya, Braziliya bo'lsa mayli va Polsha, ya'ni Poland bo'lgan davlatlarni qaytarib bersin. Buning uchun qanday kod yozgan bo'lardim agar inni ishlatmasam? Demak, select all from users, demak, where country, demak, teng. Birinchi holatda demak, Russiyani xohladik, Rossiya deb yozamiz. Yoki deymiz, demak, bizga Rossiyadan tashqari Braziliya ham kerak. Country teng, demak, Brazil, yoki, demak, country teng Poland, ya'ni Polsha. Demak, nuqta virgulni bosaman va enterni bosadigan bo'lsam, menga e'tibor bering do'stlar, Russia, Poland va Braziliya bo'lgan davlatlarni qaytarib beryapti. Va bunaqa davlatlar ko'p ekan, mana ko'rib turganingizdek, 31 ta rows deyapti. Demak, 31 ta shunaqa user bor ekan. Endi o'ylab ko'raylik, misol uchun, bu holatda biz ko'p kod yozyapmiz. E'tibor bering, biz country ni bir necha marta takrorladik, ya'ni 3 marta. Va or degan sintaksis ko'payib ketyapti va bu demak, buyruqni juda uzun yozishga to'g'ri kelib qoladi. Shuning uchun bizga in operator yordamga keladi. In operator bu qanaqadir ma'lumotlarni qiymatini massivi hisoblanadi, array. Hozir ko'rasiz do'stlar, demak, uni ishlatish ancha qulayroq va ixchamroq hisoblanadi. Demak, yozamiz select all from users where country va countrydan so'ng in degan operatorni qo'yamiz va qavs ochib qavsni yopamiz. Uning ichiga demak birin-ketin o'zimizga kerakli bo'lgan davlatlarni yozib chiqamiz. Demak, qo'shtirnoq ochaman. Birinchi xohlaganimiz demak bizda Russia edi. Russia deb yozaman. Virgul qo'yaman. Har birta keyingi qiymat virgul orqali ajratib yoziladi. Keyingi qiymat uchun demak Brazil. Keyingi qiymat uchun Poland. Va qo'shtirnoqni yopaman. Va shundan so'ng do'stlar, demak, oxirida nuqta virgulni bosib, enterni bosadigan bo'lsam, menga xuddi shu natijani qaytaradi. E'tibor bering, Rossiya, Poland bor va orasida Braziliya ham bor. Demak, rowlar 61 ta bo'lishi kerak. Enterni bosamiz. Va ko'rib turibsiz, demak, bu yerda ham 61 ta row bor. Demak, xuddi o'sha tepada yozgan buyrug'imiz bilan bir xil natijani qaytaryapti. Farq shundaki, bu yerda biz kodni ancha ixchamroq va chiroyliroq sintaksis bilan yozdik. Ya'ni biz countryni duplicate qilib o'tirmadik bir necha marta. Bir marta country yozdik va o'sha country in, ya'ni country mana bularni ichidan bo'lsa qaytar degan ma'noni beradi. Mana shu tartibda do'stlar, xohlagancha davlatni qo'shib ketishimiz mumkin. Misol uchun, virgul qo'yib turib, yana qo'shtirnoq ochib, misol uchun, Afganiston. Qo'shtirnoqni yopamiz. Misol uchun yana qanaqa davlatlar bor? Misol uchun USA bo'lishi mumkin, agar shunaqa yozilgan bo'lsa davlatlar ichida. Demak, hozir undan tashqari biz chiqadigan davlatlarni order, ya'ni sortirovka qilib ham chiqarishimiz mumkin. Buning uchun order by degan buyruqdan foydalanamiz. Order by'ni biz o'tgan darslarda o'tgandik, do'stlar. Demak, order by country deb yozaman. Va enterni bosadigan bo'lsam, e'tibor bering, demak, Afganistonni chiqarmadi. Menimcha Afganiston xato yozildi. Afganiston, H harfi qolib ketgan ekan, demak. Uzr so'rayman. Va qaytadan qilib ko'ramiz. Afganiston. Demak, USA ham chiqmadi, chunki USA deb yozmagan bo'lsa kerak. Mayli, hozir bu muhim emas. E'tibor bering, endi do'stlar, demak, biz order by orqali chiqarganimiz uchun alfavit tartibida chiqyapti. Va Brazil, undan so'ng Poland, undan so'ng Russia va hokazo. Xuddi shu tartibda, demak, indan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Do'stlar, demak, bugungi darsimiz shulardan iborat edi.
Umid qilamanki, sizga hammasi tushunarli bo'ldi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, unga like bosing. Demak, kanalga hali obuna bo'lmagan bo'lsangiz, do'stlar, obuna bo'lib qo'ying. Siz uchun kerakli va sifatli kontentlarni chiqarib borishga harakat qilaman. Barchangizga rahmat va keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.